Surxondaryo viloyati Termiz shahrida ro'yxatdan o'tgan Surxon Golden Trade mas'uliyati cheklangan jamiyatining asosiy faoliyat turi qishloq xo'jalik mahsulotlarini oldi-sotdi jarayonida tayyorlov vositachilik bo'lib, ish faoliyatini amalga oshirish uchun o'z kasbini mutaxassislari jamlangan. Ish hajmini kengaytirish maqsadida Surxondaryo viloyatida joylashgan Surxon tola bazasi mas'uliyati cheklangan jamiyat maydonida zamonaviy texnologiyalarga asoslangan dukakli mahsulotlarni qayta ishlash uskunalarini ishga tushirish bo'yicha loyiha rejalashtirilib, ajratilgan maydonda dastlabki tayyorgarlik ishlari boshlangan va yil oxirigacha loyihaning 70% qiymati o'zlashtirilishi belgilangan. O'z sohasida yetakchi bo'lgan Turkiyaning Akurek kompaniyasining narxi 9,5 milliard so'm bo'lgan dukakli qishloq xo'jalik mahsulotlarini saralash, qayta ishlash va qadoqlash uskunasi o'rnatilmoqda.